Joni, hammasiga men aybdorman. Shu kuni jiddiy отношения ga tayyor emasman dedim. Shundan boshlandi hammasi. Hammasi meni aybim bilan bo'ldi, Joni. Bo'p turadi, Dinechka, xavotir olmang. Ah, qo'lim. Kira qolaylik, boshim aylanyapti чё-то. Joni, Joni, keling. Keling. O'tiring, keling. Hozir men sizga kofe qilib beraman. Ovqat. O'tiring, yaxshimisiz? Yaxshi bo'ldingizmi? Voy, hozir men o'zim sizga qarayman, Joni. Hozir. Joni. Mana Joni. Shu kuni men xo'p desam bo'lmasmidi? Shu kuni xo'p deganimda shu narsalar bo'lmas edi, Joni. Yoting. Voy. Hammasi meni aybim deb bo'ldi, Joni. Yaxshimisiz? Yaxshi. Joni, hozir men tovuq sho'rva qilib beraman limonlari bilan. Televizor ko'ramiz, Joni. Voy, birga yashaymiz. Aha, Dina, mani yolg'iz qoldirma. Sandan boshqa man yetimcha yetti ko'chani hech kimim yo'q. Ah, Joni, bu nima deganingiz? Endi men 40 yoshimda sizni topib, yo'q, biz oila quramiz. Farzandli bo'lamiz, Joni. Unaqa demang. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi, Joni. Oila? Tuzalib olay, keyin gaplashamiz, Dinechka. Hozir, Joni, hozir.